Assalomu alaykum, YouTube obunachilari hamda chorva ishqibozlari. Go'jaklar dahshatlardan qidirib yurgan akalarimiz bormi? Biz uzoq yaqindan kuzatib turgan hoji ota, hoji onalarimizga, aka ukalarimizga barchasiga salom yo'llaymiz. Xudo xohlasa, go'jaklar dahshatlaridan olib kelib qo'yganmiz. Galishdan so'ragan, galishdan чёрный пёстра, bir dona simental xunajinchamiz ham bor, 2 oylik. Hammasi to'liq o'tga kirib bo'lgan, yeb ichtilariga, sog'lomligiga, hamma yo'g'iga garantiya. Bir dona tug'magan 6 oylik xunajinimiz ham bor. Yeb ichtilari hamma yo'g'i joyida. 6 oylik bo'g'oz bunimiz. Go'jaklar dahshatlaridan kelgan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumani, O'rta Shahrixon mahallasidan bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Hammasi bir-biridan dahshat. Go'jak, go'jak polvonligini qaranglar. Bellarini qaranglar, ahamiyat berasizlar. Ularga bitta mehr berilsa bo'ldi. Yuvib, tarab, qashlab netib qo'ysanglar, go'jaklar hammasi bir-biridan go'zal. Bo'lmasam sizlar ko'p kuttirmasdan videolarimizni boshlayveramiz. Simental ishqibozlarga bir dona simental xunajinimiz 2 oylik. To'liq o'tga kirib bo'ldi. Yeb ichdi, sog'lomligi hamma yo'g'iga garantiya. Xudo xohlasa, go'zayimiz dahshat. Icha tortib qo'yingin oldin. Ko'rishinglar mumkin. Novot rangidan. Qiziqqanlar bormi, ishqibozlari? Go'zay dahshatlardan olib kelib qo'yganmiz. Narxiga keladigan bo'lsak, bu go'zayimizni narxi 10 million 200 ming so'm, ozgina kami bor. Vodiy bo'ylab dastavkalarni qilib beramiz. Vohalarga ham chiqaraveramiz, faqat kelishilgan holatlarda chiqaramiz vohalarga ham. Vodiy bo'ylab dastavkalari bесплатный. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 10 million 200 ming so'm, 2 oylik go'zayimiz. Olib boravering. Mana yurish turishlari, sog'lomligi hamma yo'g'iga garantiya. Rossiyskiy ishqibozlarga mana rossiyskiy udaridan orqalari pachka bo'lib yotdi. Oyoq qo'llari stakan tuyoq dahshatidan. Sog'lom narsa. Hammasi bir-biridan go'zal, xudo xohlasa. Yeb ichtilariga, sog'lomligiga hamma yo'g'iga garantiya beramiz. Bir dona shu havodan yuqadigan yashur kasalligiga garantiya berilmaydi. Bitta bizda emas, hech qaysi chorvador inson garantiya bermaydi. Buzayni ko'rishinglar mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, bu xunajinimizni narxi baland aytimiz, yengilroq aytaveramiz. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ozginadan xayriga tushib beramiz. Narxi 14 million 500 ming so'm, vodiy bo'ylab dastavkalari ichida. Olib boravering buni ham. 14 million 500 ming so'm kami bor. Ozma-oz dastavkalari bor. Galishdan xunajinimiz. Toza galishdan friz. Yeb ichtilariga, sog'lomligiga, hamma yo'g'iga garantiya. To'qol variantidan xunajinimiz 6 oy, 7 oy atrofida. Turishlarini qaranglar buni. Turishiga baho beringlar. Go'zay dahshat. Yeb ichtilari, sog'lomligi hamma yo'g'i joyida. Bunaqasi ha deb ham uchiravermaydi. Turishini qaranglar, jonivorda. Vaqtingiz ham shunchaligini baqasizda mana udaridan moling bormi desa, bor deb ko'rsataverasizlar. 6 oy, 7 oy atrofida. Narxiga keladigan bo'lsak, bu go'zayimizni narxi 16 million 500 ming so'm. Vodiy bo'ylab dastavkalari ichida. Kimda bor bunaqa narx? Udaridan. Bunaqa go'zay ha deb ham uchiravermaydi aka. Shoshilamiz. Go'zaylar sog'lom hammasi. Qirg'iz shuvet baqaman deganlar bor, mana qirg'iz molni bolasi dahshatidan, udaridan 5 oylik bo'lgan. Orqalarini ko'ringlar, pachka bo'lib yotibdi mana. Sutga to'ygan variantidan. To'liq o'tga o'tdi bu ham, silos kepay bersanglar, beda, somon, любой narsani yeydi endi. Sutdan chiqdi уже. Go'zay turishini qaranglar jonivorni. Polvon bo'lib yotibdi, baqbaqalar osilib yotibdi. 5 oylik, narxi 14 million 500 ming so'm. Kami bor, vodiy bo'ylab dastavkalari bor. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bitta tortib bering baqa. Go'zaylar dahshatlardan olib kelganmiz. Soni oz, sifati kuchlilaridan. Olib boravering buni ham. O'ynab yuradi hammasi, bir-biridan kuchli. Rossiyskiyda udari dahshati mana. So'ragan obunachilaringizga Ilhomjon. Dahshatidan olib kelib qo'ydik. 5 oylik. Yeb ichtisiga, sog'lomligiga hamma yo'g'iga garantiya. Mana galishdan baqadigan aka ukalarimiz bormi mana? Udaridan. Oyoq qo'li sog'lom. Oyoq qo'llari sog'lom. Rossiyskiy adashib ketdik. Rossiyskiyni ham dahshatidan. 5 oylik bo'ldi. Oyoq qo'liga, yevishtisiga, sog'lomligiga, hamma yo'g'iga garantiya beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 14 million so'm, vodiy bo'ylab dostavkasi ichida. Go'zayni qaranglar. Oyoq qo'li uzunidan, o'zi ham uzun narsa, gazi bor narsa, udoridan. Olib boravering aka. 14 million so'm, vodiy bo'ylab dostavkalari ichida. Aloqaga chiqaverasizlar. Va oxirgi bo'g'ozimizga yetib keldik. Bir dona bo'g'ozimiz bor. Tug'magan xunajan, 6 oydan o'tgan, yebishtisi, sog'lomligi, hamma yo'g'iga garantiya, oyoq qo'llari uzun, o'simi bor narsa. Bo'ylari ham 1.20 plus, 1.25 chiqadi. Xudo xohlasa, sigir qilib olganlar bu общем maza qiladi. Sutni ham beradigan narsa bu. Mana ko'rishinglar mumkin. Dahshatidan. Orqalari pachka bo'lib yotibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 18 million 500 ming so'm, vodiy bo'ylab dostavkalari ichida. Vohalarga ham chiqaraveramiz. Bugunga Xudo xohlasa mana shu molimiz, bo'zaylarimiz ko'rsatgan hammasini. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bittadan laykni bosib, gumburlatib tashlaysizlar bu yog'ini.